Hozir biza McDonald'sga keldik. Taysonni g'alabasini nishonlagani. Jamoa, komanda, Farruh aka. Biza нормальный restoranga olib borardik, bularga McDonald's yoqib qoldi. Birinchi marta kelishgan ekan, o'shanga yana olib keladi. Rostakami zo'r joy ekan, borib tamiz, juda shirin ekanda birinchisi. Hani sharoit. Mayli, Tayson. Tayson oldiga boraylik. Ah. Tayson, что там? Заряженный, да? Normal, normal. Kayfiyat qanday? Kayfiyat, G'alabani, zavqi. kayfiyatda g'alabani. So'z bilan ta'riflab bera olasanmi? Hozir ko'tarilmayapman, ya'ni immunitet. Rostdalanmikan? Miya Chimillab ko'r yuzingni. tish ko'ryapmanmi deyapman g'alaba qilganimga. Endi tish qo'ydirasanmi g'alabadan keyin? Tish qo'ydirmayman. Lekin cheska qildirasan. Ketlarni qo'ydiraman lekin do'stim. Joning sog' bo'lsin. Biza McDonald'sda endi гулять qilamiz, keyingi videoda hamma narsani qo'yamiz.